Assalomu alaykum. Kuzatuvchilar, sizlarda ham issiqmi? Ha, bizda mana ustaxonani tepasi yarim metr bo'lganiga 8 barobar boryapti issiqda. Onam kasalman dema, Ko'ryapmiz. Bolam kasalman demang, Sekin holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, Ulashyapti. Gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Nima deyapti? Jo'rajonlar, nima deyapti bu? Dur. O, toqqa chiqdi, kuchiga bir, chiqdi. Mana, mana. O, pastdan chiqib kelyapmiz. Qolganlar nimaga chiqmadi?